Assalomu alaykum, Top Cross magazinimizga yangiliklarimiz keldi. One Cloud modelimiz kelgan. Yangicha dizayni ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham ixcham, oyoqda borligi ham bilinmaydi, yengil. Buni chuqur rangi bor, qoraga болотистый si, bunaqa серый ga oq rangi bor, ochiqroq свет xohlaganlar uchun. И mana bunaqa ko'k rangi kelgan. Bular hozir internetda популярный da turibdi. Smayliklarimizni qorasi, oqi, темный синий larni razmerlarini to'ldirdik. Bundan tashqari qop qorasi bilan oppoq rangi ham bor. Pegasus 39 ni bu rangini ko'pchilik so'rayotgandi, razmerlarini olib keldik. Bundan tashqari 3 ta rangi bor bizada. Shield modelimizni qop qorasi tugab qoldi. Buni ham razmerlarini to'ldirdik. Bundan tashqari ikkita rangi bor. Zoom обычный modelimizni серый si bilan qop qora rangini ko'pchilik so'rayotgandi. Razmerlarimiz tugab qoldi, bilan to'ldirdik. Bundan tashqari yana ikkita rangi bor, qorasi bilan темный синий rangi bor. Adizero yangi rangi keldi. Серый ga qoralik ko'rsanglar bo'ladi, juda ham zo'r chiqqan. Free 3 modelimizga keldi. Juda ham ixcham, yengil, oyoqda borligi bilinmaydi buni. Ikki xil rangi bor. Qorasi, mana bunaqa серый rangi bor. Skechers'ni ixcham modelini темный синий si bilan qorasini razmerlari tugab qoldi. Повтор olib keldik. Bunga ham bunaqa ochiq серый rangini ham qo'shdik. Juda ham zo'r model. Skechers'imizni bu modeli tugab qoldi. Razmerlarini to'ldirdik, olib keldik. Бежевый si серый rangi keldi. Bu modelimizdan темный синий si tugab qoldi. Buni ham razmerlarini to'ldirdik. Mana bu modelimiz ultra modelimiz yaqinda keldi. Серый rangi tugab qoldi. Buni ham повтор olib keldik. Bundan tashqari buni qora rangi ham bor. Qora ipli modelimizni razmerlari tugab qoldi. Buni ham razmerlarini olib keldik. Bundan tashqari qora темный синий si bilan серый rangi bor. Skechers тапочка larimizga kelgan. Bu dizaynda ikki xil rangi bor. Qorasi bilan серый si, usti липучка likda ikki xil rangi bor. Бежевый si bilan qop qorasi, usti naqshligida oqi bilan бежевый si bor. И bu fasonda 3 ta rangi bor. Bularni bemalol magazindan kelib olib internetdan заказ qilib, доставка qilib beramiz. Hammanglarni kutamiz.